Musulmonlarda qabristoni islami 5 ta tungi svet. Subhanalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatulloh. La ilaha illalloh. Muhammadun rasululloh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Rob, alhamdulillah, shukrlarga yetkazilganiga shukr, ya mu'minlar. Mu'minlar, sizlar hayron qolishlaring mumkin. Nimaga baxtiyor? Menda kimda akalari, kimda ukalari bo'laman? Nima uchun baxtiyor faqat qabristonda video oladi? Boshqa joy qurib qolganmidi? Yo'q, mu'minlar. Birinchi, hammamiz o'lguvchi biz, Alloh tirik qolguvchi, alhamdulillah. Ikkinchidan, Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hadislarda aytadilarki, qabristonga ko'proq boringlar, ziyorat qilinglar, oxiratni eslatiladi. Alhamdulillah. Hammamiz o'lib ketamiz, alhamdulillah. Ikkinchi, mana bitta meni hech kimim yo'q, men g'arib joydaman. Nima uchun kelaman? Yo'q, mu'minlar. Mana shu yerdagi taniymanmi, tanimaymanmi? Bular shak shubhasiz bizda aka-ukalarimiz biz. Nafaqat biz o'zimizni akalarimizga, yo otalarimizga, yo onalarimizga duo qilishimiz shart. Yo ularga ham duo qilishimiz kerak. Lekin g'aribda o'lgan musulmonlarga haqiqatan ham duo qilishimiz kerak. Ular ham bizni aka-ukalarimiz. Bular bizni duomizga muhtoj. Allohim ularga qabr azob bermasin, yotgan joylari jannatda bo'lsin. Amin ya robbil alamin. Bilasizlarmi, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hadislarda aytadilarki, agar mu'min kishi o'lsa dedi, unga 3 ta narsasi yordam beradi dedi. Sadaqa jariya, o'qigan ilmi va solih farzand unga duo qiluvchi. Mana shu narsa subhanalloh. La ilaha illalloh, Muhammadun rasululloh. Hamma o'ladi. Boyam, kambag'alam hamma o'lib ketadi. Subhanalloh. Hech kim bu dunyoda tirik qolmaydi. Faqat Alloh bizni yaratgan Alloh faqat tirik qoladi. Subhanalloh. O'limni faqat eslaylik. Ko'p kishi o'limni eslamaydi. Subhanalloh. O'lim haq. O'lim haq. Lekin hammasidan juda ham qo'rqinchligicha farzandlarimizga shunaqa tarbiya beraylikki, farzandim Allohdan qo'rq, bu ishni qilmagin, qabr azobi bor. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ko'proq duo qilganlar. Allohumma inna a'uzubika min azabil qabr. Ya Allohim, ya Rabbim, qabr azobini menga uzoq qilgin, menga harob qilgin. Ya'ni subhanalloh, qabr azobi juda ham qiyin. Biz hali bilmaymiz. Mana shu yerdagilar qanday yotibdi? Bular hozir qanaqa yer, qanaqa paytda yotdi biz bilmaymiz. Faqat Alloh biladi. Lekin duo qilaylikki, qaysi bir qabr azobida yotgandir. Alloh qabr azob bermasin. Bilasizlarmi, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam sahobalar bilan qabristonga kelganlarida ya'ni ikkita qabr azobini eshitadilarki, aytadilarki, ikkita qabr azobi juda ham azobda deydi. Subhanalloh, juda ham qattiq azobda. Bittasi deydiki, nammam deydi, ya'ni gap toshuvchi deydi. Ya'ni gap toshuvchi yaxshi odamlarni yomonlaydigan, ya'ni gap toshuvchini juda ham qabr azob bo'lar ekan. Mana shunaqa odamlar qabr azobda bo'lar ekan. Bitta inson shu sababdan qabr azobda bo'lar. Ikkinchisi bovul, ya'ni siydigidan o'zini asramagan, ya'ni bovuldan. Ya'ni qaranglar, bittasi nammam, ikkinchisi siydigidan o'zini saqlamagan. Subhanalloh. Kela mu'minlar, men sizlarga bitta gapni aytaman, yaxshilab eshitinglar. Mu'minlar, men sizlarga aytamanki, subhanalloh, ko'p kishi ahamiyat bermaydi. Bilasizlarmi? Ya'ni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ya'ni qabrda ko'proq olimlar ham aytganki, ko'proq qabr azobi siydigidan degan. Ya'ni adabiy grammatik tilda aytsak, bu arab tilidan olgan bovul deydi. Bovul ya'ni siydik.
Subhanalloh. Bu hadisda kelmaganki faqat erkaklarga va ayollargadir. Hammaga bir. Bilasizlarmi? Subhanalloh, bu fiqh masalasiga kiradi, lekin men shu gapni shu yerda aytib o'tmoqchimanki, ya'ni ko'proq qabr azobi siydigidan deganlar. Subhanalloh. O'shaning uchun tikka turib bovul qilishlik musulmonlarga johiz degan bir xil olimlar bo'ladigan, lekin uchta sharti bor degan. Uchta sharti qanday? Ya'ni odam tikka turib bovul qilganda, ya'ni tikka turib siyishlik, ya'ni qiblaga qarab siyish kerak emas va avrati ko'rinmash kerak degan. Tikka turgan avrati. Va uchinchisi bu sharti siyaydigan paytda shu shamol, ya'ni siydik sachramasin degan, insonga siydik sachramasin degan. Shu paytda odamlar tikka turib siysa bo'ladi degan. Lekin afzali odamlar o'tirib bovul qilish kerak. Qachonki odam o'tirib bovul qilganda siydik kep urmaydi odamni kiyimiga. Ko'p kishi ahamiyat bermaydi. Ko'p kishi tikka turib bovul qilishadi. Bir xil o'tirib ham bovul qilganda yaxshi e'tibor bo'linglarki siydik qolmasin. Bilasizlarmi? Ya'ni bovuldan bizga qabr azob bo'lishi mumkin. Mayli, kasal odamlar bor, ularga boshqa. Kasal odamlar bo'lsa, kimda otasi, kimda onasi bo'lsa, ota-onaga ko'proq yaxshilik qilish kerak. Onalaring kasal bo'lsa, nima, bu aybi yo'q. Shtonlarini almashtirib turinglar. Dadalaring kasal bo'lsa, kimda dadasi sahr kasaldir, siydikdan o'zini nima qila olmaydi, siydik kiyimlarini almashtirib turinglar. Ularni bir ularga qanday desam, ularga qiyin, qiyin. Ular bir kasal, lekin sog'lom, sog'lom odamlarchi. Yosh-yosh yigitlarni ko'ramiz. Namoz o'qiydi, tikka turib siyishadi. Aqlli odamlar tikka turib siyishadi. Tikka turgan ashi siydiklar sizlarga keladi. Mana shundan qabr azobi bo'ladi. Men aytmoqchimanki, farzandlarimizga mana shunaqa tarbiya beraylik. Mo'minlar, mendan xafa bo'lmanglar. Men bo'ynimdan shuni aytish bu bir vojib. Aytmasa men gunohkor bo'laman. Mendan ham olim odamlar bor. Abdullo domla bor. Ya'ni mendan ham yaxshi ko'rgan domlalaring bor. O'shularning ma'ruzalarini eshitinglar. Fiqh masalasidan eshitinglar. Men faqat sizlar uchun fisabilillah bir kerakli mavzuni aytdim. Doim sog'-salomat turinglar. Faqat duo qilaylikki, mana shu yerdagi mu'minlarni Alloh taolo yotgan joylarini jannatdan qilsin. Amin ya robbil alamin. Biz ham Alloh taolaning yonida qaytib borguvchi mu'minlardan biz. Bizni ham haqqimizga odamlar duo qilsin. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Albatta hammamiz Alloh taolaning yonida qaytib borguvchi mu'minlardan biz. Hurmat bilan Baxtiyor. Fi amanillah. Assalomu alaykum va rahmatulloh.